qimirlashga topolmadim kuchimni. Endi kimdan olayin men o'chimni? Davosini qayday topay ko'nglimni? Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim. Boshim uzra boshlanmoqda to'zonlar. Dard sababli bahor to'la xazonlar. Umid qilib yashash buncha azoblar. Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim. Erta tongda dil uyg'onishi xohlamas. Hatto Azroil ham yana yurak sog'inchlardan to'xtamas. Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim. Oh, yurakdan sevgim ko'rsang yonasan. Hatto o'zligingdan adabdorsan. O'tar bahor kabi dilim so'nasan. Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim. Xohlar edim gulim ortga qaytishing. Dilga ko'may sevishingni aytishing. Unutarman xiyonatli o'tmishing. Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim. Umidlarim sarobini qalam tuzar. Dilga yashar orzularni sog'inch buzar. Axir baxtim rishtasini mendan uzar. Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim. Oxir baytim sevgim alam qismatim. Ne kerak menga sensiz omadim. Sensiz o'tgan har daqiqa yig'ladim. Afsus hayot, qiynog'ingdan charchadim.